Tan olaylik, biz jurnalistler ham iqtisodda erishilgan ulkan raqamlarni sharhlab yutuqlarga mahliyo edik. Lekin o'shanda ham aholining talaygina qismi xonadonida toza ichimlik suvi yo'q, ichki yo'llar qishda loy, yozda chang edi. O'zbekiston prezidentining 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi o'sha mashhur el sevib qolgan 408-chi qarori go'yo qahragan cho'lga qayta hayot bag'ishlagandek bo'ldi. Birgina Farg'ona viloyatidagi 229 ta mahallaga 900 kilometrdan ortiq toza ichimlik suvi tortilyapti ayni choqda. Buning uchun 430 milliard so'm mablag' ajratildi. Quvadagi Gulobod mahallasi ularning biri. 408-chi qarorga asosan Gulobod mahalla fuqarolar yig'iniga 3,5 milliarddan oshiq mablag' ajratildi. 10 kilometr ichimlik suvi tortish ishlari olib borilyapti. Hozirgi kunda 7 kilometrdan oshiq tarmoqlar totildi. Farq qurilish montaj MCJ ishi mutaxassislari kunni tun demay tezkorlik bilan loyihaga asosan xandaq qazishyapti. Quvurlar payvandlanib tortilmoqda, ammo ish shoshma-shosharlik bilan bo'layotgani yo'q. Jamoatchilik, qolaversa, shu sektor mas'uli, tuman prokuraturasi vakillari har bir jarayonni nazorat qilib bormoqdalar. Gulobodliklar hali ham chelak, kanister va boshqa idish ko'tarib yurganlarini ko'rasiz. Ha, ular hozirgacha suv tashib kelishyapti. Ammo aholining kayfiyati cho'q. Shundoq hovlilari oldida yangi quvur tortilayotganini qo'llab-quvvatlab turishibdi. Chunki bilishadiki, bu kunlar erta-indin tarixga aylanadi. Men shu xonadonga kelin bo'lib tushganimga mana 30 yil bo'ldi. 3 ta farzandim bor. 30 yildan beri biz 1 kilometr narida suv olib kelib ichamiz, iste'mol qilamiz. Mana endi prezidentimiz qarori chiqqan ekan, shuning xursand bo'lib, mana keldi suv. Mana mahallamizga suyunib o'tiribdi. Suv tashishdan mana qutulibmiz. Ilgari biz jurnalistlar falon mahallada ichimlik suvi yo'q, falon ko'chalar umuman asfalt ko'rmagan deb yoza ko'rsata olmaganimiz ham haqiqat. Bugun bu haqda O'zbekiston prezidenti aytmoqda. Va muammo yechimiga qaratilgan chin ma'nodagi hayotbaxsh qarorlar ham qabul qildi. Xalq o'zgarishlarni quvonch bilan qarshi olyapti. Prezidentimizga rahmat. Tanajonlari sog' bo'lsin, millari uzoq, rizqlari ulug' martabalari bundan ham baland bo'lishini xohlayman. Bu qaror ijrosidan bahramand minglar, 10, 100 minglar duosidir aslida.